Yosh oila yokida olib arendaga berish uchun juda ham yaxshi taklif bilan chiqyapman. Vokzal Kishmishkadan 9 qavatli Navasuroyning 9-qavati, ya'ni mansarda 87 kvadrat, boshlash narxi esa 65 ming deyapman. Sizlar uchun arzon qilib savdo qilib beramiz. Bizlar video boshlash, sizlar esa bu videoni uy qidiruvga tanishlariga yuborib qo'ying. Ko'rib turgan joyingiz mehmonxona, bu yerdan yaxshigina bilan o'tilgan, jurnalist yaxshigina обои bo'lyapti va derazamiz yo'lni yuziga qaragan va yaxshigina pardalar ilingan, kattagina smart TV televizor o'rnatilgan. Kadastr dokumentlarida umuman muammo yo'q. Lift, xudo xohlasa, 24 soat ishlab beradi. Mana bu yer tashqari eshikdan kirishda kattagina koridor qismi, ko'rishingiz mumkin, kattagina garderob, ancha muncha narsani sig'adi va свет lar to'liqligicha yarim qilingan, dekoratsion chiroyli oynalar va mana bu yerda uyimizning umumiy санузел joylashgan, ko'rishingiz mumkin, hamma jihozlar bilan birgalikda. Va keyingi xonamiz kattalar yotoqxonasi, marhamat, ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda двухспальный lar o'rnatilgan, to'rg'imozona va derazamiz tashqi tomonga qarayapti, parda qo'yilgan, parovicha ishlab turibdi, garderob shkaf va televizor o'rnatilgan. Hamma sharoiti bor. Va mana bu yerda uyimizning bolalar yotoqxonasi, bolangiz uchun мягкий mebel, garderob shkaf va партный zona, darslar qilishlar uchun hamma sharoiti bor. Keyingi xonaga o'tamiz. Keyingi xonamiz oshxona. Ko'rishingiz mumkin, hamma bir texnikasi bor va bu yerdan derazamiz tashqi tomonga qarayapti, двухкомнатный o'rnatilgan, parovicha ishlab turibdi va mana bu yerda bemalol oilaviy o'tirish uchun stol suv qo'ysangiz ham, завтрак, ужин, обед uchun qilsangiz bo'ladi. Bu uyimiz kimda kimga qiziq bo'lsa, agar pastda raqam qoldiramiz, срочный aloqachilar, sizlar uchun arzon qilib savdo qilib beramiz. Bu videoni arzon uy so'raganlar uchun jo'natib qo'ying.